دوست آید آغوش بیکشاده پیشواز گرفتن، مهمان آید از خورسندی در بیساتش هرچی دارد روی دسترخوان گذاشتن، این عادت خوب مردم سعادتمند و مهرپرور سوخی شریف می باشد. دیروز به ناحیه یک گروه ورزشکاران از شهرچه حیدرکان ولایت بادکند تشریف فرموده، از روی نمودهای مختلف ورزش با ورزشکاران ناحیه سوق قوا آزمایی کردند. تدبیر مذکور با سعی و کوشش حاکمیت و کمیته اسپورت و تربیت جسمانی تشکیل گردیده، در آن ورزشکاران سن و سالشان گوناگون اشتراک کردند. این تدبیر بین ورزشکاران دو کشور بعد کارانتین اولین بهمایی بوده. این سخنان در ابتدا از جانب رهبران ناحیه سوق و شهر حیدرکان تاکید کرده شد. مقصد اساسی مستحکم نمودن دوستی بین خلق ها، خاصه جوانان، و راه ماندن همکاری در ساحه های صاحبکاری، توریسم، خواجگی، فشلاق، مدنیت و طبیات می باشد. بینندگان عزیز، به هر یکی ما معلوم است که ورزش این رمز دوستی می باشد. به همین خاطر بین ورزشکاران رسپولیک برادری قرغزستان و ازبکستان همیشه مسابقه ها گذرانیده می شوند. مقصد یک چیز، مستحکم نمودن دوستی، و به همین خاطر امروز در ناحیه سوخ مسابقه بین ورزشکاران ازبکستان و قرغزستان برگزار گردیده شده است و در اینجا وکیلان از رسپوبلیک برادری قرغزستان نیز حضور دارند و ما حالا آنها را برشته صحبت میکشیم. السلام علیکم. این اولا سوخ تومانیگه خوش کلیپسیز. برچمزگه معلوم که من سنگی پایتلرده دولتمز رهبر شوکت مرزیف سایه حرکت بلند ارتا آسیا خلقلار ارتسیده دوستلیک رشتالرنی مستحکملش بارسیده بر ارزرلی اشلر عملگاه شرلیبد. قرغز، تاجیک، اوزبیک شو ارتا آسیا خلقلار از اولدان دوست بولگن، بر عرقدان سو ایچیب کلگن و بگون هم شو انانه دوام اترلمخته. سیز شو حقده گپر بودسنگیز دوستلیک خصوصیده. Біріншіден саламатсыздар бі. Мұна өзіңіз айтқандай, сіздердің президентіңіздер менен біздің президент Сооронбай Шарипович, ана сіздердікі Шавкат Мұрзияев. Бұға чейін жолыққанда дағы бір топ келісімдерге қол қойылған. Ал келісімдерде достық, экономикалық, туризм бойынша көптеген, чоңдоған іштер болып жатады. Емі ошыларды атқару мақсатында мына сіздер соқтың хакімі шақырыптыр. Біріншіден терең разылығыңызды білдіреміз. Бұл пандемиядан кейінгі бірінші бізден сыртқа шығу қадамымыз. Бұға мен ойлайым, абдандай эффективді болып отады депші. Бұл сөз түрде біздің райондың акимі дағы қолдайды. Өзі бүгін сапарменен болып келе алған жоқ. Бірақ біздің дағы мақсатымыз мына сіздер жан қошынуыздар сіздер туралы. Бізде аталарда мындай деген сөз бар. Алысқы туғандан жақынғы қошыны жақсырақ, жақынырақ депші. Осы сыңары біз сіздерменен жақынғы қошынамыз. Сіздерменен экономикалық болсын, туризм болсын, алды сатты болсын, жолдарыңыз өткенгі дағын ыңғайлы бір-бірімізге кіріп тұрамыз. Бұл сөз түрде абдан жемішіне береді деген үміттеміз. Мына екіншіде мына спорт. Өзіңіздерге белгілі болғандай пандемияда қандай спорттың, ана денсаулықтың, мындайша айтқанда денсаулықтың қадірін білдік. Денсаулыққа не керек? Спорт керек. Мына бірінші қадам спорт болып отыр. Ең мұхимы дуслик рамзы бұл. Бұл достық, спорт. Мындайша айтқанда бір-бірімізбен аласа бересе мамиле, мұхаббат сіздердің тіліңіздерге айтқанда. Бұл ең жақсы нәрсе. Чоң расылығыз білдіреміз. Біздің хакімімізге, сіздердің Соқ районының хакіміне. Абдан жақсы іс болып отады деп есептейміз. Бұдан кейінгі қандай режалар бар? Умман дуслікні яна да мұстахкамлаш, борды келдіні яқшы елге қойыш, халқларымыз дуслігіні мұстахкамлаш. Да, қандай режалар бар яна? Режалар... Бұл вакілі сұпатады сіз не мәдейсіз? Емі біз айтауыз мұна ғой Айдеркен шарыны өзіңіздер білесіздер. Салқын жер. Бұл жерде туризм, сода сатық. Ондан сыртқары мен ондай спорт іс-шараларын тез-тез өткеріп, көз мейірде деген сөз бар біздечі. Бір-бірімізбен тез-тез жолығып, ұшындай алақа бересілерді қылып тұрған болсақ, достық сөз түрде чыңалады. Достық деп ойлаймын. Асасы мақсадымыз, хазір хам мен хам айтып өттім мана, Айдеркен шаһарына хакім хам айтып өттілер, достықты мустахкамлаш халықлар ортасында. Сіз хам шу вақта бір түшінші беріңіз. Рахмат. Ассаламу алейкум. Мына бізді жан қоштымыз. Қырғызстан халқы бүгін мына мехмонға шақырдық. Осы yon qo'shnimiz Aydarkonni men Bayishbek Qahramonovich ular mana labbay deb kelishdi, juda xursand bo'ldik.
Bugün mana shunday sinovli paytda pandemiya davrida karantin qoidalarini endi mana yumshatish paytida birinchi qadamimiz biz mana qo'shnilarimiz bilan mana bugun birinchi qadam qo'ydik sport bo'yicha shu bahonada mana ko'rishdik juda ko'p narsalarni muhokama qildik kelgusida mana savol berdingiz qanaqa qilamiz kelgusida albatta do'stlik uchun do'stligimizni yana mustahkamlash uchun barcha ishlarni qilamiz o'sha savdo sotiq yo'nalishida sport yo'nalishida turizm sohasida muhtaram prezidentlarimiz bizga juda katta bir imkoniyatlar yaratib berishdi hozir mana ikki xalqni birlashtirgan avvalambor muhtaram prezidentlarimizga rahmat bu ikki prezidentni sa'y harakati bilan hozir mana xalqlarimiz birlashyapti biz birga juda katta kelgusida shu iqtisodiy sohada turizm sohada savdo sotiq sohalarida shu loyihalarni amalga oshirishni hozir rejalashtiryapmiz bugun birinchi qadam men o'ylaymanki do'stligimiz abadiy bo'ladi bu ikki xalqni hech kim hech qachon bir biridan ayira olmaydi mana sababi suvimiz bir bitta ariqdan suv ichamiz bitta buloqni suvini ichamiz havomiz bitta qancha mana quda andachilik mana aydarkonda olsak juda ko'p mana so'xliklarimiz qudanda bo'lgan aydarkon bilan qudandachilik juda qo'ygan men o'ylaymanki do'stligimiz abadiy bo'ladi biz buning uchun barcha sa'y harakatlarni qilamiz albatta hamkorlikda در مسابقه ورزشکارانی هر دو کشور از روی نمودهای معمولی ورزش، فوتبال، شاه، مات، تنیس روی میزی با هم قوا آزمایی کردند و مسابقه تا دیر دوام کرده خیلی شوق‌آور گذشت. یک جهت اهمیتناکش در آن است که در مسابقه ورزشکاری 89 ساله نیز از کشور همسایه اشتراک کرد. از روی شاه مات به یک چند ورزشکاران ما قوا آزمایی کرده غالب آمد. ورزشکاری 89 ساله با زبان‌های روسی، قرغیزی و ازبکی، تاجیکی سخن کرد. Алкышлап қоямыз. Узбекистан, и за горячий прием. Большое огромное спасибо. Божеских благ всех вам. Урталар, біз бұл майрамға келдік, жидо қуандық. Жидо яқшы бізді встречать қылды Узбекистанның халқы, Тоджик халқы. Шынды дост көп болсын. Бұрылыш болмасын. Постоянно домок чокмынан юра версін. Базабуми форсиям габзанамма. Кимуховба рахмати колон. Рахмат. Ман пешан сохбара омаза як магазинчи сапо Аяк киім сатқанымда, ұшамынан дойым шахмат ойнап жүргенді. Не забыть мне вечерков хороших, взял я руку нежную твою, шли забытой стежкой лунною дорожкой, ты сама сказала мне, я люблю. طوری که در بالا گفته مقصد اساسی تشکیل مسابقه مستحکم نمودن رشته های دوستی و به جوانان امروزه مهر و عاقبت دوستی و همجهتی بر این فضیلت های خوب انسانی را آموزانیدن است. خلق دو کشور از ازل دوست و قرین بوده علیه دشمنان غدار یک جای مبارزه بردند و خاک ماورا اون نهر را حمایه کردند. از یک دریا آب نوشیده و در یک جایگی امارت ها ساختند. میتوان گفت که تشکیل مسابقه مذکور در مستحکم ساختن دوستی و همجهتی بین جوانان هر دو کشور سهم خیلی برجسته میگذارد. Мына бүгін біз Өзбекстан Республикасының Сох районында мейман болып шақырысты біздің өзбек туғандарымыз. Бұл шоу спорт мұсабақалары өткізу үшін келдік. Бізді қырғыздар айтады, спорт бұл достықтың елшісі дейді. Біз бұл жаққа келгеніміздің мақсаты осы спорт төңіктіру, анан осы екі елдің ортасындағы ынтымақты, қарым-қатынасты, достық төңіктіруші болады. Ата-бабаларымыз тарихта бірге жақсы жасап келген, ынтымақта жасап келген. Біз де осы ынтымақты ұлантыш үшін осы жерде спорт мұсабақаларымен екі елдің ортасында осында бүгін қатынасып, ұшырасып отырамыз. Мұндай нәрселердің давамын қалаймыз біз дайыма бола берсін. Келешекте ham shunaqa o'yinlarni tashkil etish, do'stlikni mustahkamlash rejalar bormi? Endi kelajakda bizda o'zi bilasizlar Navruz bayrami bor, jazda
Көсмөндөр оюну деген оюн, ат оюндары бар, топ оюндары бар. Биз дагы келечекте ушундай эки элди, Орто Азия элин хаммасын ушундай топтоштуруп, бир жерге достук мусабакаларын өткөзүүгө пландарыбыз бар, Кудай кааласа. Дар маросими тагдирнок созии варзишкарон муовини хокими вилоят Жамшед Хотамов иштирок карда гуфт ки Узбекистон ва халқи он сулҳ, амонӣ ва дӯстиро ҷустуҷӯ доранд. Мақсади ягонаи мо ин таъмини барқарории дӯстӣ, рафту омад байни мамлакатҳо ва ҳамкорӣ дар соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ мебошад. Пас он ғолибон ва бозингарони беҳтарин бо мукофотҳои гаронбаҳо тагдиронида шуданд. Меҳмонон аз ташриф ба ноҳия хеле шод гашта гуфтанд ки минбаъд ин анъанаи некро давом дода дар шаҳри Ҳайдаркон низ на фақат мусобиқаҳои варзишӣ, балки тадбирҳои маънавӣ ва маърифатӣ низ ташкил хоҳанд кард. هر یک مراجعه در اعتبار تلویزیونی سوخ بوده، البته ما در اساس مراجعه در مدت معین به منزل مراجعت کننده رفته حالت را می آموزیم. هفته پیش به ما مراجعت درباره گران بودن نرخ نساس آبکشی از دهه طول آمده رسید. ما در اساس مراجعت این شهروند به متصدیان مراجعت کردیم و حالت را پرکرار ناحیه به نظارت گرفته همراه متخصصان و متصدیان به دهه طول رفت. کشور اوزگه قیم مراجعه ده السلام علیکم کشور اوز کنال ادمین لره سخت و ایجادکار لره سیزگه مراجعه ما شوندن عبارت که بس طول قشلاغ بابان لر فرمر خوریلیک لره سو مهماستن قینل یپ بس باغلرگه سو کویش جدا قمت که چوی یپده بر ساعت 70,000 بر گهتر باغه تور ساعت سو کویسه 3 کن اتمستن قروب چولگه ایلن یپده این ده خساب لن تور ساعت 280,000 بس Biron hosil daromad olishimiz uchun har 4 kunda suv qo'yishga to'g'ri kelyapti. Bir oyda suvini o'ziga sarflangan mablag' qancha? 1 million 960 ming so'm bo'lyapti. Sizlardan iltimos shu muammoni o'rganib bersalaring degan. Qana bo'lish kerak? Xo'p, bu yerda suv yo'q emas bor, to'g'rimi? To'kam endi narxi belgilangan آنها به باغ شخصی خود از نساس دهه آب میکشند و اگر امکان باشد ارزانتر نمودن نرخ نساس آب را پرسیدند. متصدیان باشند به این مراجعت مناسبت خود را بیان کردند. ارتوپرکتور بو بندهده بو نساس آبیام کته 132 کلوه بو سو تارکندن کین 3 گهکتر گیتده Bu mesela 1 hektar bitti bu uzige koymaydı. 3 kişi koyardı bunu. 3 saat koydu. Kamı da. 5 kişi koysam bunu. Ha yok benim oğlum bile koyardı yok. 3 kişi 4 kişi koyardı. Ha bunu saatini mesela 3 saat koysa 210,000 olsa 70,000'den çıkardı. Bunu arzon kıl davlatının narsasını men arzon kıl almayayım ben yozgan narsasını. Bunlar eskiden menga aytib yurardı ki Nima UNES balansiga olsin, davlat nimasidan bo'lsin. Uning uchun bular nima bo'lish kerak? Urug'chilik, masalan, bug'doy bilan shartnoma qilsa, keyin uni moliyadan boshqadan rashirovka qilib nima qiladi? Bog' ekanki, bog'da 2 kishi qo'ysa 1 soat bilan 1 soatda sug'orib bo'lasan bog'ingni? Yo'q, 2 soatda. 2 soatda. Bu bilan hech hisob kitob qilganmisizlar? 2 kishi qo'yapti. 2 soatda bunga qancha? 120 ming ham bo'ladi, 110 ming ham bo'ladi. 50 suvni tortgan bo'ladi. 9400. Nasos yaxshi ishlasa, suv havo tortmasa. Zona chaning bu. Nasos 90-yildan boshlab nimasiga qarabdi? Hozirgacha suv loyqa nima keladi? Bu nimasiga qarabdi? Nagruzkasiga, amperga qarab. Amperga qarab. Amperga qarab. Bular ham yaxshi tushunadi. Masalan, qumlik kelsa, nagruzka kelsa kub yozadi bu. Hisob kitob qilinglar. Bog'da hisob kitob qilinglar. Qancha rasxod ketyapti? Qancha bular daromad olyapti? Buni faqat insof bilan, halollik bilan to'g'risini aytish kerak. Agar ziyonga ishlaydigan bo'lsalaring, yangi xonasini topishimiz, chorasini ko'rishimiz kerak. Agar foyda qilayotgan bo'lsalaring, masalan, bu aytayotganda 2 tonna bargak olsa ham kamida 20 millionlik sotadi degan gap ketyapti. Mana hisob kitobni ko'rdinglar, qancha 5 million rasxod qilyapsizmi? 10 million rasxod qilyapsizmi? Mayli 10 million rasxod, 10 million foyda bo'lsa ham mantiqqa to'g'ri keladigan ishdir. Menga adolatli fikr qilishim uchun, qaror qabul qilishim uchun mutaxassislar bilan, shetdagi boshqa fermerlar bilan, mana shirkatda a'zolari, mana nasos, buni esa qishloq xo'jalik boshqarmasi birgalikda o'rganib, ipidan ignasigacha topshirayotgan naloglarini,
bir yılda kança mayıttan üniversiteye pul to'ladi svetga, elektroenergiyaga. Hammalarni hisob-kitob qilib, real chotki hisob oldimga qo'yasizlar. Bu bo'yicha biz qaror qabul qilamiz. Hozir bu yerda endi bir kishi u yoqqa tortadi, bir kishi bu yoqqa tortadi. Eng yaxshi narsa hisob-kitob. مشکلی های هستند که در نتیجه بی‌پرواگی و بی‌اعتباری متصدیان به وجود می آید، اما هستند مشکلی هایی که در نتیجه مسئله را درست درک نکردن شهروندان به میان می آید. این مسئله نیز در نتیجه نافهمایی ها و در وقتش به اهالی نفهمانیدن متصدیان به وجود آمده است. از این رو حالت را پرکرار ناحیه در دایره قانون به مراجعت کننده فهمانید. او نیز درست قبول کرد و حتی عرض منتداری به عنوان تلویزیون سوخت توسط کانال تلگرامی ما ارسال کرد. مراجعه دیگری که به کانال تلگرامی ما از حدود دهات طول آمده رسید درباره تقسیمات آب بوده، این مسئله نیز در جایش حل خود را یافت. نسل جوان آینده مملکت، پس به تعلیم و تربیه آنها از امروز اعتبار دادن لازم است. اصلا در کشوری که صفت تعلیم و تربیه بلند است، در آنجا پیشروی به نظر می رسد. از اینجاست که در ازبکستان صاحب اختیار نیز برای تربیه کادرهای بلند اختصاص اعتبار علاهده ظاهر می گردد. آینده از باغچه سر می شود. این غایه اینه که رهبر دولت امروز در عمل افاده خود را یافته ایستاده است. این را می توان در مثال ناحیه سوخت. هفته پیش در محله های گلستان و سریکنده دو عدد باغچه آیلوی مورد استفاده قرار گرفته باشد، دیروز در محله ینگیاریق در یک روز دو عدد تشکیلات تا مکتبی آیلوی به اختیار اهل دهه سپاریده شد. در مراسم به استفاده سپاری مسئولان ساحه رهبر سکتر اشتراک کرده در آغاز آید اعتبار حکومت نسبت نسل نوروز اظهار اندیشه کردند. خردککان باشند شعر و سرودها قرائت کرده به دل اشتراکداران یک جهان خرسندی بخشیدند. پس آن مسئولان از شرایط باغچه نو دیدن کردند. اعتراف باید کرد که در باغچه آیلوی شرایط کافی وجود دارد و به اینجا 25 نفر فرزندان اهالی این حدود جلب کرده شدند. به باغچه دوم نیز 25 نفر جلب کرده شدند فرزندان اهالی این حدود. اگر دوستی من باشید از باغچه رفته از حال نسل نوروز پرسید، در ضمیر این سخنان رهبر دولت جهان جهان معنی میخواهد. واقعا اگر ما آینده کشور را بزرگ دیدن خواهیم، اگر خواهیم که وطن عزیز ما باز هم رشد و نمو یافته به یکی از کشورهای مترقی عالم تبدیل یابد، به گفته های حکمت آمیز پرزیدنت مملکت عمل کردن ما شرط است. در واقع در دوام سال جاری در ناحیه سوخ مورد استفاده قرار گرفتن باز یک چند تشکیلات های تعلیم تا مکتبی آیلوی به نقشه گرفته شده است. Vatanimiz mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlab eng ulug', eng aziz an'anaviy ko'rik tanlov g'olibi va sovrindorlarini taqdirlashga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tanlovda "Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim" degan bosh g'oyani o'zida mujassam etgan tub islohotlarni keng yorituvchi ijodiy asarlar qabul qilindi. Unda 230 dan ziyod Farg'ona viloyatidagi ijodkorlarning ko'plab adabiy badiiy asarlari, gazeta jurnallar va internet nashrlarda e'lon qilingan maqolalar, radio va telekanallarda efirga uzatilgan materiallar, tasviriy san'at asarlari tushdi. Yozuvchilar, shoirlar, jurnalistlar, rassomlar, dizaynerlar, fotograflar, hatto biz o'sha ma'naviyat targ'ibotchilari uchun ham alohida bir yo'nalish qilgandik. Va bu avvalgi yillarga nisbatan juda katta ko'tarinkilikni ko'rsatadi. Mana g'oliblarni o'zi 38 nafar bo'ldi ulardan va ularni 500 ga yaqin asarlarini hay'at ko'rib chiqishga to'g'ri keldi. Albatta juda qiyin bo'ldi g'olibni aniqlash. Chunki bu asarlarning barchasi hammasi qalbdan, yurakdan, o'sha vatanga bo'lgan muhabbatning ifodasi edi. Ijodiy ishlarni baholashda professional mahorat, mukammal badiiy saviya, bugungi kunda kechayotgan islohotlarning mazmun mohiyatini keng va atroflicha ochib berish, teran tahliliy mushohada singari jihatlarga asosiy e'tibor qaratildi. Eng yaxshi deb topilgan ijodiy ish mualliflari eng ulug', eng aziz an'anaviy ko'rik tanlovining g'olib va sovrindorlari deb topildi. Yurtimizda Farg'ona viloyatida o'zgarishlar o'zi katta rejalar. Bir har bir kunimiz bo'lgan har bir kunimiz o'zi katta o'zgarishlar. Odamlar hayotida o'zgarishlari, qishloqda o'zgarishlar, shahardagi katta imoratlar qurilishi bu hammasi islohot mevasi. Mana shu jurnalist ijodga bir ruhlantiruvchi katta kuch. Albatta bu ishlar bundan keyin faoliyatimizda o'z aksini topishga harakat qilamiz.
E'tirof etish kerak, so'nggi yillarda davlatimiz rahbari tomonidan nodavlat ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlashga, ularning faoliyatini zamon talablari asosida rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shuning natijasi bo'laroq mamlakatda fikrlar xilma-xillik, ochiqlik, so'z erkinligi kabi muhim demokratik tushunchalar yildan-yilga qadrlanmoqda va jamiyat hayotida mustahkam qaror topmoqda. Farg'ona viloyatida yakuniga yetgan eng ulug' eng aziz an'anaviy tanlovning taqdirlash marosimida ham aynan shu jihatlarga, ya'ni nodavlat ommaviy axborot vositalari faoliyatini qo'llab-quvvatlash va ularning professional jurnalistikadagi muvaffaqiyatlarini e'tirof etishga jiddiy yondashilganligi yaqqol sezildi. Shunday qilib, eng yaxshi radio ijodkor nominatsiyasida Ruxsor FM radio kanalining taniqli boshlovchisi Xayrullo Yuldoshev yuksak o'ringa sazovor deb topildi. Bunday e'tibor biz ijodkorlarga yanada samaraliroq ijod qilishga, mamlakatimizda olib borilayotgan keng islohotlarni va boshqa siyosiy voqealiklarni xalqimizga shaffof tarzda, to'g'ri shaklda yetkazishimizga bu yaxshi bir ilhom va keng yo'l beradi. Shuning uchun men minnatdorman. Bundan keyingi natijalarda ham Ruxsor teleradio kanali oldingi qatorlarda bo'lishiga tilakdoshmiz va men bugun mana shu fursatdan foydalanib barcha ustozlarga, Farg'ona viloyatida mehnat qilayotgan ijodkorlarni mustaqilligimizni 29 yilligi munosabati bilan shu fursatdan foydalanib tabriklayman. Televizion yo'nalishida eng yaxshi ijod qilgan jamoa sifatida So'x televiziyasi taqdirlangan bo'lsa, bu yo'nalishda 2-o'rin Farg'ona viloyat teleradio kompaniyasining muharriri Kamoliddin Turdaliyevga, Ruxsor telekanalining maxsus muxbiri va bir vaqtning o'zida Mening yurtim telekanalining Farg'ona viloyatidagi o'z muxbiri Muhammadsidiq Usmonovga 3-o'rin nasib etdi. Tanlovda ishtirok etib, 1-o'rinni egallaganimiz bu albatta mening yutug'im emas, butun jamoadoshlarimizning yutug'i deb bilamiz, chunki ularning mehnatisiz, ularning yordamisiz bu yutuqlarga erishish juda qiyin. Bugun aynan mustaqilligimiz bayrami arafasida biz ijodkorlarga berilayotgan e'tibor, e'tirof albatta har bir ijodkorni ruhlantiradi. Bugungi mana shu bo'lib o'tgan ajoyib anjumanda men katta ruhlandim. Albatta har bir sohada bo'layotgan islohotlarni yoritishga va nima deydi, adolona yoritishga harakat qilamiz. Bizning kichik mehnatimizni mana shunday katta e'tiroflarga sazovor bo'lishi, mana shunday insonlar tomonidan e'tirof etilishi biz yoshlar uchun kuch va g'ayrat bag'ishlaydi. Bundan keyingi faoliyatimiz davomida mana shunday e'tiroflarni davlatimiz rahbari tomonidan bizga berilayotgan imkoniyat va sharoitlardan kelib chiqqan holda yanada yaxshi ishlashga va bor kuchimizni mana shu vatanga va xalqimiz farovonligi yo'lida xizmat qilishga sarf etamiz. O'tkazilgan ko'rik tanlovida ijodkorlar tomonidan taqdim etilgan materiallarda Istiqlol va yurt tarannumi, mustaqillik bergan imkoniyatlar, zamonamiz qahramonlari hayoti aks etgani diqqatga sazovordir. Ayni shunday ijodiy ishlar munosib ravishda taqdirlandi. E'tirof va rag'bat g'oliblarni yangi ijodiy ishlarga ruhlantiradi. Ahror Ziyodov, Rustam Dillajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.